O'zim bilan o'zim jang qildim, psixologik jang. U agar o'zimni yuta olmaganimda, men jangni ham yuta olmardim. Bilasiz, yaqinga qizidan ayrildi. Shu uchun bunga ham og'ir bo'ldi Shahramga. Qizim meni ko'rib turibdi. Bu yutuqni qizimga bag'ishlayman degan narsalar bu menimcha kim ko'rgan bo'lsa hammani yig'iladi. I promise I want to be world champion, you know. I love it here. You made her that promise. Jayni qoldirish qanaqadir bir fikri keldimi sizga? Fikr bor edi. Yigit kishining boshiga nima tushadi hech kim bilmaydi. Qanaqa sizga sinovlar keladi. Alloh har kimni har qanaqa sinaydi-da. Biron kishini boshiga tushmasa bunaqa juda ham qiyin bo'ldi bu dafa. Havdalgan ham juda ham qiyin bo'ldi. Balki men o'zim bu narsani yenga olmasdim. Agar bilsangiz menman degan shu Mike Tyson ham Men hech qachon nokaut qilaman deb ringga chiqmayman. Men albatta bor katta tog'dan o'tdi deb o'ylayman. Chunki bu narsa har kimga emas, hamma buni butun dunyo bildi. bu narsa bizani kuchli qiladi-ku, lekin cho'ktirmaydi bizani maqsadimizni.